Oturayım. Bu ocağına gelmek hemen. Sen kus. Ya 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 sakın ya. Ya ya sakın ya. Ya ben. Ya akel. Ya ya tekrar o. Tekrar o akel. Farg'ona viloyat ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimining qonuniy talablariga bo'ysunmayotgan fuqaro Farg'ona tumanida tug'ilgan. Ayni vaqtda Farg'ona shahrida istiqomat qiladi. Oilali, ma'lumoti oliy. Faqat kayfiyati nimanidir ta'sirida ancha yaxshiga o'xshamaydi. Aka, o'ziga kelaylik aka. Pandemiya sharoitida jamoat joylarida tibbiy niqobsiz yurish ayniqsa umumiy ovqatlanish shoxobchalarida sanitariya gigiyena qoidalariga amal qilmagan holda to'planish nafaqat birgina shaxsning o'ziga balki ko'pchilik hayotiga tahdid ekanini nega ayrimlar tushunishmayapti yoxud tushunishni xohlashmayapti. Mashinaning egasini chaqirib, un bilan suhbat o'tkazilgan paytida siz kelib aralashyapsiz. Ham mast holda kelgansiz. Farg'ona shahar ma'muriy sudi tomonidan ko'rib chiqilgan huquqbuzarlik atroflicha o'rganilar ekan. Spirtli ichimlik ta'siri baribir yaxshi bo'lmasligi yuzaga qalqidi. O'zim bilmay qoldim dedim. Nima bo'lganini bilmayman. Nimalar bo'lib ketgan? Bilsam qo'yman uni qashlar. Sud materiallarida bayon qilinishicha sudlanuvchi bir nechta tanishlar bilan tungi soat 21:00 lar chamasida Farg'ona shahridagi ovqatlanish shoxobchalaridan birida bazmi jamshid qilishayotgan bo'lgan. Ustiga ustak avtomashinalari ham to'xtash va to'xtab turish taqiqlangan joyda qoldirilibdi. Yo'l harakati xavfsizligi inspektori voqea joyiga yetib borib, holatga oydinlik kiritayotgan vaqtda sudlanuvchi Aziz Karimov huquq-tartibot idorasi xodimini haqorat qilib, qonuniy harakatlarga qarshilik ko'rsatgan. Farg'ona shahar İslom Karimov kichik halqa yo'li Bahor ko'chasida xizmat olib faoliyat olib borayotgan vaqtimda noqonuniy avtobuslar bekatda to'xtab turgan transport vositasiga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirgan vaqtimda Aziz ismli shaxs kelib noqonuniy ravishda xizmat faoliyatimga keskin xalaqit berib bayonnoma rasmiylashtirishimga xalaqit berdi. Bunga nisbatan qonunda belgilangan tartibda aralashmasligini aytgan vaqtimizda u qog'ozga bo'lmaydigan turli xil haqoratli so'zlar bilan haqorat qildi. Sudda to'plangan hujjatlar xolis va guvohlar eshitilib, xato qilganlar harakatiga jazo muqarrarligi ta'minlandi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi qonun 183 moddasi va 15 sutka 194 moddasi bilan birinchi qismi bilan ba'zi hisoblash miqdori 2 barobar miqdorda jarima 34 moddasiga asosan tayinlangan jazolar yengilini og'ir bilan qoplab 15 sutka ma'muriy qamoq jazosi tayinlandi. Ma'lumot o'rnida voqea joyida bo'lgan sudlanuvchining boshqa sheriklariga nisbatan Davlat sanitariya-epidemiologik osoyishtalik markazi tomonidan karantin qoidalarini buzganlik uchun jarima jazolari tayinlangan.